Assalomu alaykum, hurmatli Ideal Texna kanali obunachilari. Mana bugungi video obzorimizda FAF Tiger V, ya'ni samosval modelini ko'rsatib o'tamiz. Buni xarakteristikalarni, ya'ni hamma xususiyatlarini iloji boricha tushunganimcha sizlarga tushuntirib beraman. Qani videoni boshladik. Motoridan boshlaydigan bo'lsak, motori 160 ot kuchli VCI apparat motor hisoblanadi. Euro 3, ya'ni bu qanaqa qulaylik tug'diradi? Bunga gaz qo'ysangiz ham bo'ladi. Apparat motorida ko'p haydovchilarimiz bilishadi. Bu motor injiq bo'lmaydi. Xullas kalom, haydovchilar o'zlari bilishadi. Apparat motor deganda sodda va yaxshi, chidamli, sifatli motor hisoblanadi. 160 ot kuchlik apparat motor deb aytib o'tdik. Endi buni kuzov, shassi kuzovlariga keladigan bo'lsak, 2 qavatli rama hisoblanadi va resorlarni ham aytib o'tadigan bo'lsak, orqada 20 ta, oldida 10 ta. Bu ya'ni sizga mashinani olganingizdan keyin buni kuchaytirishingiz shart emas. Misol uchun og'ir yuklarga bemalol mo'ljallangan 20 ta resor qo'yilgan. Bu 20 ta resor anchagina baquvvat, og'ir yuklarni ko'tarishga imkon beradi. Motorda endi hozir sizlarga yoqib ko'rsataman. Ovozlarini eshitishingiz mumkin. Motorni yoqib ko'rsatamiz. Qani, bismillah. Ko'rishingiz mumkin, zavodi bo'lishlari yumshoq, tez zavodi bo'ladi. Motori ovozi ham bir xil mashinalarning ovozi juda shovqini baland bo'ladi. Unaqa shovqin bo'lmaydi. Nasib bo'lsa, motorlarimiz yaxshi. Mashinani yaxshi ishlagan zavod. Bunda konditsioner bor. Salonda hamma qulayliklar bor. Salonda ham sizga birin-ketin tushuntirib o'taman. Sizga men tushaman. Hozir motorni ochib ko'rsataman. Motorda aytgancha buni bir qo'lda bemalol ko'tarsangiz bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Apparat motor 160 ot kuchli. Bu og'ir yuklarni pod'yomliklarga, tepaliklarga chiqqanda qiynalmasdan olib chiqib bera oladi. Bir xil mashinalar qiynalib qoladi tepalikka chiqqanda. Bu mashinamiz uyaltirmaydi narsa bo'lsa. Tushirishi ham oson. Yoqib qo'yiladi. Hop, mashinamizni resorlarini aytib o'tdik. Zadniy moslari ancha baquvvat, og'ir yuklarga mo'ljallangan. Balon formulasi 20 lik balon o'rnatilgan. Katta balon. Tag qismlari ko'rib turganingizdek anchagina baland. Bu karyerlarga, toshli joylarga, ya'ni yomon yo'llarga kirganda tagi tegib qolmaydi. Bu qulaylik yaratadi. Balon katta, qo'sh balon. Bitta mos. Orqasiga keladigansiz, boya aytib o'tganimdek, ramasi 2 qavat dedim. Kamerani yaqinroq olib kelsangiz, mana ko'rishingiz mumkin. Bu rama 2 qavatli silindr rama. Baquvvat. Hozir sizlarga video davomida bortlarni ko'tarib ko'rsatib o'taman. Ochilishi pastdan, ochilganda bu ko'tariladi, tushishlari yo'q. Keling, endi hozir sizga mashinani salonini ko'rsataman va bort ochilishini ko'rsatib beraman. Mashinani ruliga keladigan bo'lsak, gidravlik rul. Yumshoqligi yaxshi. To'xtab turgan joyda anchagina yumshoq mashina. Воздушный qo'l tormozi, ya'ni ruchnoy tormoz, воздушный havoda. Skorsiga keladigan bo'lsak, konечный, повышенный 8 ta korobkali uzatmalar 8 ta, ya'ni pod'yomda yuk bilan yuksiz dedi. Sadaqada konечный, повышенный da bor ko'rishingiz mumkin. Ko'p qolgan mijozlarimiz bunga metan qo'yishyapti va fikrlarni bilganimizda, aka, metanga qiynalmayapti, yaxshi mashina chidab beryapti, metanga yuk olganimizda ham qiynalmasdan ishlab beryapti deb mijozlarimiz aytishyapti.
video davomida sizga salonni polni ko'rinishini ko'rsatib o'tib ketaman. Boya aytganimdek orqani ko'tarib aytib ko'rishingiz mumkin. Ko'tarishi ancha ixcham. Endi sizga baravar ko'rsatib o'taman. Xo'p, mashinamizni ko'rib turganingizdek detallari ancha baquvvat. Mos qismlari mana bemalol ko'rishingiz mumkin va bortga anchagina metal ishlatilgan. Bu yukni og'ir yuklarni ko'tarishda qiynalmasdan baquvvatligini ta'minlab beradi. Yana bir qo'shimcha aytib o'taman. Ko'p mashinalarda e'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu narsa nima deganda, bu narsa sizni himoya qilishi mumkin. Ya'ni ba'zi bir holatlar bo'ladi, texnika baribir aytib bo'lmaydi. Mobodagi ketganda bu ushlab beradi sizga. Bosib qolmaydi, ko'zib sizni bosib qolmaydi. Bu qulaylik yaratib beradi. Sizni xavfsizligingiz uchun o'rnatilgan shu narsalarga e'tibor berilgan. Resorlarni aytib o'tdim. Oldida resor 10 ta, orqada 20 ta baquvvat qalin resorlar o'rnatilgan. Bunga ko'rishingiz mumkin, metanga joy qo'yib ketilgan. Mana bu yoqda ham anchagina metallar sonini ko'p qo'ysangiz ham bo'ladi. Bu yoq tarafda ham ko'p qo'ysangiz bo'ladi. Bu yurishini, uzoq masofaga yurishini ta'minlab beradi. Kimdir metan, kimdir propan qo'yadi. Motorimiz ikkala gazga ham bemalol yura oladi. Endi buni tushirib ko'rsataman hozir. Ishlari ham ancha tez, bu vaqtingizni tejaydi. Aytgancha bu bort tushishi mashina zavodi bo'lmaganda o'z-o'zidan tushib ketmaydi. Mashinani zavodi qilib, keyin tushirsangiz bo'ladi. Buni yana bir qulayligi, bort ko'tarilganda mashinani xayol bilan haydab keta olmaysiz. Chunki buni sizga har xil vaziyatlar bo'lgan, shunaqa haydovchilarimizda shunaqa vaziyatlar bo'lgan. Xayol bilan ko'tarilib, bort ko'tarilgan payti haydab ketganda yurib ketgan va ko'priklarga tiqilib qolishgan va har xil noxush vaziyatlar bo'lgan. O'shani hisobiga olib, mashina ko'tarilganda yurmaydi. Ko'tarilib turganda, misol e'tiborni chetda qolgan payti, haydagan paytingiz yurib ketmaydi. Bu haydovchilarimizga qulaylik yaratadi. Mashinani zavod qilib, tushirgandan keyin so'z kirib, haydab ketsangiz bo'ladi. Mashinaga qisqa video qilib tushuntirib o'tdim. Yana kimda kim qiziqadiganlar bo'lsa, misol to'liqroq ma'lumot berib o'tamiz. Telefon qiling. 71 203 10 40 telefon raqami orqali ma'lumot olishingiz mumkin. Ideal Texna avtosalonidan ma'lumot olishingiz mumkin. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, Ideal Texna kanaliga obuna bo'lib qo'ying. Bizni internet sahifalarimiz YouTube'da, Instagramda, Facebook'da bizni kuzatib olishingiz mumkin. Ideal Texna bir qadam oldinda. Rahmat.